Podcast.com. Gazmerde dostlar, müracaat kılıp, ot getir uğraslar. Gazı bağım bu ne? Albatta. Gaz demir metan gazları bolakken, kras gaz tozu. Hakikaten damaz ne iş bulan çıkıyor yaptı? Damazımız, boşlanmış dolu 30% bulan çıkadı, yani... Aslar. Aha. Aslı kras gazı bu. Yapıyor. Ha, maşin diye. Yani iş toz gün ötken. O gün joy top toza, benim... Sizlerge maşini kursu deyipten, telefon kliler, 580 dolar, 600 dolar, bir yağışı. Nexia o'rtoq g'reda 1 2800 dollar atrofida murojaat qilib, aloqaga chiqib, olib ketamiz. Va 400 ming so'm bilan do'stlarim chiqyapti, murojaat qilib, olib ketaverasiz. Tekshirtirib olinglar akalar. Kuzov, muzov, kraska ham yo'g'i, balonlari mana sizlarga do'stlarim, ko'ringlar. Sizlar 7 million 450 ming so'm bilan ana sizlarga konditsioner, 4 talik motor, gidravlika, metan plus benzin hammasi 28 million 200 ming so'm bilan chiqadi. 28 milyon ortaça hesaplasak, bunu dostlar 29 milyon ortaça hesaplasak, yanında GCV sivetan var. Bunu yeli ne çeke? Kısa bula mı? Bula da. Eğer yine ula ot gelişken maşlarını yeli bizge doğru keledigen bosa, arka kıla ot balıp durup, bu maşlarını boşlanmıştılı o sıfatı da, bu maşlarını kaldırıp, bunu minik için. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 de var hazır. Doğru. Kolumda turgan hürmetli vatandaşlar, list Prosta tak listmas bu yerda vatandoshlarimiz uchun, hurmatli do'stlarimiz uchun, o'zbek zabon yurtdoshlar uchun yillab o'ylab pul to'plab, endi mashina olaman deganda salon yopilib, yo'q deb mashinalar qimmatlab ketgan birodarlarimiz uchun, mehnatkash qasevar akajonlarim uchun cho'tki do'stlar narxlar. Ko'rib turgan ushbu avtomashinalar dengizdan tomchi, spetsialni sizlarga 12 ta mashinani terib qo'yganmiz. Xudo xohlasa do'stlar, boshlang'ich to'lov eng arzoni mashina O'zbekistonning nomer 1 sindirib yuradigan 7 million 200 ming so'm bilan do'stlar sizlarga mashina chiqarib beradigan Mogodamiz. Birat bitta Mogoni ko'rsatib qo'ying. Mana do'stlarim, Mogo nafaqat O'zbekistonda, balki boshqa davlatlarda ham do'stlar buni filiallari bor. Bemol o'zining xususiy saytlaridan ko'rsalar bo'laveradi deb. Barchaga assalomu alaykum deb, hurmatli do'stlarim, sizlarga videoni boshladik. Yuragi bo'shlar, ehtiyot bo'linglar hurmatli do'stlar. Qora choy, ko'k choy, pechkani issiqqina qildirib, telefonni bitta joyga qo'yib, fikrni jamlab turib ko'ylar. Sababi do'stlar, bunaqa kreditni hali ko'rsatmaganman. Bu kredit mazozasi nasiya do'stlar va mana sizlarga polni grafiklari va kalitlari ham hammasi mana shu yerda do'stlar. Like bosgan akalarimizga eng kamida mana shunaqangi Magical Foodlar bilan Gentra. Boshlanishiga Gentra yetadi akalar. Oshiq-oshiq boshlanishiga Gentra minib ko'rish nasib qilsin do'stlar va kommentariyaga shaxsiy fikrini bildirib qo'yinglar. Boshlanadigan birodarlarimizga ham guruhda jo'ralar oshnalar degan Gruppa kanallarga tarqatib o'ylar do'stlar. Bo'lmasa biz boshladik. Namangandamiz hurmatli do'stlar, hozir akamiz bilan birgalikda. Endi chumchuq so'ysa ham qassob so'ysin o'rtoqlar. Men o'zim ishimni qilay, grafik bilan akamiz o'zini ishini tanishtirsin. Nima demadilar? Like bosadigan gap bo'ldi. Beravering akam. Xo'p, tak. Hurmatli vatandoshlar, qaysinisidan boshlaydi Mahmudjon deydiganlarga men spetsialni akamga aytdim akalar. Xalq sevar, pul topar. Oyla tebratar jigarlar damasdan boshlayan ekan. Uyda 4 ta malibusi bor ekan, ko'chada yengil skromni bo'lib, lux ketib agar damas minib yurgan birodarlarimiz uchun damasdan, xavsevardan boshladik. Aka bir obunachilarimizga o'zingiz ko'rishmasangiz ham bir salom yo'llab. Assalomu alaykum. Hurmatli Mahmudjon kanalining obunachilari, Mogo kompaniyasidan yana ham qiziq, yana ham qulay bo'lgan narxlarda avtomobillarni xalqimizga Mana do'stlar, sindiradigonda o'tgan safar Spark yo'q edi, bu safar spetsialni Akbarshoq akamizga aytdik. Akajonim, Spark qo'shmasangiz bo'lmaydi. Sparkga qiziqadigan opaxonlar ham bor deganlar uchun Sparkni ham qo'shib qo'yganmiz do'stlar, bemalol murojaat qila olasizlar. Aka, birinchi o'rinda lokatsiyani tushuntirib qo'ying biratlarimizga. Hop, manzilimiz. Aha. Hop, Namangan shahar. Hop. Islom Karimov ko'chasi 11-chi uy. Aha. Mundal. Do'stlik buyum bozorining ro'parasi, Globus aptekani yonida. Globus deseler hamma tanida libo dorlar gibi Ne hem dostlar ekrandaki nomerler telefon kısaylar lokatsiya pakatsiya hamma yolda taşa bir adı muamması yok cigarlar bana Mogo sizlerde hizmet ilerdi Tak boşladık hakem damas yili ne etçi? Damazımız 2018 yılı 2018 yılı işler çıkarılgen Kraskası top tozda 82 bin kilometre yürgen Kraskası top tozda dostlar 82 bin kilometre yürgen Kaymak rengi Metan gazları bile. Aki, endi mayli, o'zgan ekan u,
Maşinalarni o'zi qayerdan olasizlar? Mana hozir 12 ta maşinalar bor ekan. Maşinalarimizni asosan bozordan olamiz. O'zingizlar sotib olasizlar. Buni sotib olamiz. O'zlar sotib oladi. Aha. Qanchadan chep-chep qarab olamiz hammasi. Gap yo'q. Demoqchi bo'lganim, tekshirtirib, hamma yo'g'iga garantiya bor ekan. Xudo xolosa Mosposlarga javob. Hamma yo'g'iga do'stlarim garantiyalar bor, Mosposlarga javob. Hozir ochiq tomondan sizlarga ko'rsataman. Damas 18-82 ming yurgan do'stlarim, salonlari mana sizlarga. Bugunda makajonlarimiz uchun luks qilib qo'ygan, ya'ni oyna ko'targichlarini elektronik holatda ichki salon patalga qismlarini ko'rasizlar va bu tomondan ham ko'rinishlari holatlari. Bemalol murojaat qilasizlar. Balonlarimiz 12 razmerda do'stlar, murojaat qilib olib ketaverasizlar. Gazi bor buni? Albatta. Gaz temir metan gazlari bor ekan. Kraskasi toza. Aka Damas necha pul bilan chiqyapti? Damazimiz boshlang'ich to'lov 30% bilan chiqadi. Ya'ni bu haqiqiy o'sha islamskiy liniya bo'lib chiqadi. Aha. Xo'p, hurmatli do'stlar, davom etamiz. Spark so'raganda opaxonlarimiz, singillarimiz, aka, uka, qidirib yuribmiz Spark boshlang'ich to'lov shunaqa sharoitda ishda ishlayman deydigan bratlarimizga Spark telini aytsa ekan. 2016-yil, aha. 3-pozitsiya. 3-pozitsiya. Kraskalari qanaqa? Kraskasi buniki toza. Topkozi. Orqasida bir qarish pitnosi bor xolos. Tekshirib olgansiz. Albatta. Gap yo'q. Yurgan qancha dedingiz aka? Xo'p. Yurgani buniki 126 ming. 126 ming yurgan do'stlarim, avtomashina mana sizlarga 7 polik qilib qo'ygan, pozitsiyasini so'raganlarga 3-pozitsiya do'stlar. Avtomashinada multimedia, ya'ni multi rul do'stlar, cruise control, audio sistemani boshqaruv sistemasi, ichki salon, patalki holatlar. Stoykalarimizni ko'rib turibsizlar holatim. Orqaga tayin roskalar qilib qo'ygan. Boyaki gazichi buni. Gazi bor, temir. Gazlari bor do'stlar, temir metan gazlari bor. Bularga bilasizlar 65 tarix temir metan akalar. Spark minadigan bratlar juda yaxshi biladi. Spark qadrini ancha muncha mashinaga almashmaydi o'rtoqlar. Spark yana bitta minusi bor, bagajdan sal muammo akalar. Atak o'ta komfort. Necha pul aka bu? Xo'p. Bu mashinamizni 31 million 200 ming so'm bilan chiqib ketsa bo'ladi. 31 million 200 ming so'm bilan. Demak, do'stlar, meni chiqib ketsa. Bu ham qoidalarga ko'ra, shu islomskiy tarifda bo'ladi. Hech qanday jarima qo'shilmaydi endi. Jarima parima qo'yilmaydi o'rtoqlar. Qana sizlarga. Salonlarimizni holati, patalki qismlari, chok qismlari bemalol telefon qilasizlar. Aka, shu orada ushbu mashinalarni olish uchun qanaqa dokumentlar kerak? Shu haqida ma'lumot bering iltimos. Fuqarolardan talab qilinadigan pasportlar. Pasport kerak. Oluvchini, ha. Oluvchini pasporti. Aha. I pravosi kerak bo'ladi. Bir kishi kafil kerak bo'ladi. Kafil pasporti bilan kelsa bo'ldi. Hech qanday qo'shimcha hujjat kerak emas. Kafil kerak bo'ladi do'stlar, kafil pasport bilan kelsa bo'ldi. Shuni o'zi yetadi. Aka, 31 million qancha dedingiz? 200 ming. 200 ming so'm bilan Spark akalar. Yonidagisi ham, bu ham oppoq. Bu chi aka? Bu ham 2016-yil. Bu ham 2016-yil. Aha. Xo'p, ikkinchi pozitsiyasi bu. Pozitsiyasi 2. 119 ming yurgan. 119 ming yurgan. Kraskasi toza. Kraskasi do'stlarim top toza. Bu qulfku. Nariyog'ini ochibsiz-a? 30 million 600 ming so'm bilan chiqadi. Ochiq bo'lishi kerak. Akalar, bu 30 million 600 ming so'm bilan chiqadi. Kraskalari toza akajonlarim. Murojaat qilasizlar. Salonlarimiz ana sizlarga chixol, polik, linonim. Bu tomondan stokalarni ko'ringlar, tonirovkalari qilingan, muammosi yo'q. Xo'p, buni ham motor xadavi ham yo'q joyda. Albatta. Tekshirtirib olgansiz. Albatta. Akalar, tekshirtirib olganmiz, bemalol murojaat qilib olib ketaveramiz. Telefon qilinglar. Xo'p, tashqi ko'rinishiga endi e'tibor berib qo'yasizlar. Nikel abrisovka qilingan. Endi mashinani olgandan keyin hech qanaqa rasvod-pasvod qilinmaydi-a? Rasvod yo'q. Yurgan qancha dedingiz buni? 119 ming. 119 ming yurgan jigarlarim. Bemalol murojaat qilasizlar. Sparkchi bratlar. Yana bitta Spark. Omalekin qoyil aka. O'tgan safar Alisherigizdan so'radim. Sparklarni ham ko'paytiring deydi. Mana gapimiz yerda qolmadi. Obunachilar kommentariyada yozgan uchun do'stlar ko'paytiribdi. Buni yili necha ekan? Xo'p, bunimiz 2014-yil. 2-chi pozitsiya. Xo'p. Xo'p. Kraskasi. Chap krilosida ozgina bor. Bu bunisida? Orqasida. Orqasida. Mana shu yerda do'stlar gidetab bor. Tekshirtirib olasizlar. Aha. Shunday kraskasi bor. Gap yo'q. Ha, mashinda-ya? Mana ishni ozgina o'tgan. Qolgan joyi top-toza, bemalol o'zlariga ham sol kraskani tushungandan bo'lsa, tekshirib, boshqa qilib olsa bo'ladi. Temir gazlari bor. Yurgani qancha dedingiz buni? 111 ming kilometr yurgan. 111 ming do'stlar kilometr yurgan, muammosi yo'q. Texnik holati ham yo'lga javob aka. Albatta. Muammo yo'q, texnik holati ham yo'lga javob. Bu tashkil motormi, koreyskiymi aka? Yo, katta motor bular hammasi. Hammasi katta motor. Do'stlar, pozitsiya 2, linonim qilamiz, poliklari bor. Ichki salon, orqa tomon, patalki va mana ko'pchilik biladi do'stlar, ya'ni eshik ochilib yopilganda shtobi mehribonchilik qiluvchidan ana o'sha cho'tki qilib qo'ygan.
Qancha bilan chiqyapti aka bu? Xo'p, bu mashinamiz 29 million 400 ming so'm bilan chiqadi. 29 million 400 ming so'm bilan Spark minaman deydigan birodarlarimizga mana akajonlarim. Aytib o'tilgan dokumentlarni olib kelasizlar, hammasini chotki qilib, moshni qilib sizlarga olib ketamiz aka. Bazasidamiz, ey birodarlar, ekran nomerlar qoldirganmiz, bemalol chiqib qolasiz. Aka, yana bitta narsani so'ramoqchi edimda shu orada. Shu mashina ko'rib turgan mashinalarimiz orasida klientlarga birontasi yoqib qolsa, o'zi haydab yurgan mashinaga kelib, barter qilib, o'rtadagi raznitsani variantga, bankka qilib olib kelsa bo'ladimi? Bo'ladi. Agargina ular olib kelishgan mashinani yillar bizga to'g'ri keladigan bo'lsa, barter qilib olib qolib turib, bu mashinani boshlang'ich to'lov sifatida u mashinani qoldirib, buni yuritib ketishlari mumkin. Yili nechidan tepa bo'lish kerak? 2014-yildan tepasini olamiz, uje mana bir oydan keyin. Bularga 10 yillikday mashinalar bilan ishlaymiz. Gap yo'q. Do'stlar, eshitdinglar, bemalol murojaat qilib olib ketaveramiz. Mana sizlarga Sparklar. Bu yilangiroq shakliga. Buni yili necha ekan? Bu 2014. 14 mi bu? Albatta. 2014. Yaxshi mingan ekan, kim mingan bo'lsa ham do'stlar. Kraskasi qanaqa buni? Kraskasi mana shu bitta chap krilosi bilan eshigida ozgina bor, mana shu yerda shundoq ketmoqchi. Mana shu yerda? Ha, hozir ko'rsatganimiz bu. Ha, hozir ko'rsatganimiz bo'ldi. Buni ko'rsatib biz do'stlar, Nexiga o'tamiz. Legendar Nexia. Necha buni lekin Nexia? Nexia 2 emas, bunimiz 2014-yil. Aha. Hop, super beskonditsioner. Super beskonditsioner. 120 ming yurgan gaz benzin. 121 ming yurgan do'stlar, benzin gaz bemalol murojaat qilaverasizlar. Telefon qilinglar akalar. Bu 1.6 mi aka? Bu 1.5. 1.5. Aka, buni kraskalarini yurganigacha hammasini ko'rsatasizlar? Hammasini ko'rsatib, do'stlar, ko'rib turgan mashinalarni ishonchli, garantiyali qilib o'zlari olishadi. Sizlarga ham iltimos, kelganlarda dagovor qilgandan keyin akalarimizdan so'rab, imkon qadar do'stlarim ko'rsatib olar. Aka, oldini tortib qo'yaymi shuni. Bitta motorlarini, podravniklarini ko'rsatib qo'y akalarimga. Mahmudjon aka jonim deydiganlarga, mana sizlarga motorlarimiz sons gibrid, gazlari bor, gidravlika, podravnik, bu tomonlarini ham holatlari ko'rinishadi. Bemalol do'stlarim murojaat qilib olib ketaverasizlar. Xo'p, bu necha milliondan chiqyapti aka? Xo'p. Bu mashina 29 million 100 ming so'm bilan chiqadi. 29 million do'stlar 100 ming so'm bilan sizlarga Nexia 2. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Kraskasi nima dedingiz buni? Kraskasi toza buniki. Top toza. Petno rixtovkasi yo'q. Petnosi ham yo'q do'stlarim, rixtovkasi ham yo'q. Mana sizlarga 29 million so'm bilan kelar chiqadi. Keyingisi aka? Xo'p. Bu Nexia 2 emas, yili 2015-yil. 15. Bitta detalli tiklosi bor eshigida. Qaysi eshigida aka? Oldin shoferda eshigida. Mashinada do'stlarim bitta petnosi bor aka. Aha. Mashinada do'stlar. Buni ham qushlab qo'yibsiz aka. Oz ko'rsatamiz akalar. Kalitlarini hammasini kaliti bor, muammosi yo'q do'stlarim. Salonlari ana sizlarga ko'rinishi, ichki salon, prostoy salon aka. Yurganini qancha dedingiz? Xo'p. Buni yurgani 117 ming kilometr yurgan. 117 ming kilometr yurgan do'stlar. Buni ham tekshirib olaverasizlar. Motor 1.6 shakliga bu? Ha, bu 1.6. Bu 1.6 do'stlarim. Gidravlikalari bor buni. Albatta. Gidravlikalari bor, muammosi yo'q do'stlar. Gidravlikali. Prostoy variant gidravlika. Ichki salon, orqa tomon, patalki do'stlar, stoykalarimiz. Ko'ryapsizlar holatlarini. Necha pul bu? 27 million 600 ming so'm bilan chiqdi. Oy, ming bor uzr. Adashmang, adashmang. 28 million 200 ming so'm bilan menib chiqdi. 28 million 200 ming so'm bilan chiqadi. 28 million o'rtacha hisoblasak, buni do'stlar 29 million o'rtacha hisoblasak, yonida JCV svetam bor. Buni yili necha aka? Texpasport 2013, 2014 kuzov aka. 2013 kontor deb qaydi bosardi, xuddi shundan qasdan. Kraskasi qanaqa buni? Toza. Aha. Yurgan. Salonlarimiz luks ekan do'stlar. 128 ming kilometr yurgan avtomashina. Motorlari ham 1.6 deyapti. Gazlari bor bularda aka. Gaz bor. Gazlari bor do'stlarim. Oldi tomondan ham ana sizlarga bitta ko'rsatib qo'yaman. Avtomashinalarni. Xudo xolasa cho'tki ekan deb murojaat qilasizlar. Necha pul bu aka? Bu 27 million 600 ming so'm bilan minib chiqitsa bo'ladi. 27 million 600 ming so'm bilan do'stlar minib chiqitsa bo'ladi. Sizlarga Nexia 2 1.6 murojaat qilasizlar aka, bemalol telefon qilaverasizlar. Tak, best. Biz so'raganlarga do'stlar, amerikan kafarachilar qilib qo'yibdi aka, mo'n qaranglar. Gap so'z yo'q. Buni yili necha ekan? Bestimiz 2016-yil. 2016-yil. 158 ming yurgan. 158 ming yurgan. Eshigida 102 kraska
On tomon bitti eşiğinde dostlar yüzaki kraskası var. Salonlarımız anasarı korunuşları, sizin içi hol, bar, tarpeydi dostlar, lasetti rol, içki salon, patalki kısımlar, stokarını hem dostlar kurup durupsalar halatlarını, bim olma rojat kılığımıza lokaki çıkıp, ve avtomaşinaga tendrofkar, hıppıyan orka tamamını dostlar, bu tomonların hem ana halatları korunuşlar, murojat kılığlar akacanlar. Orka tamamını kendigenlerge, yani çakları, bu tomondan faralar diyeyim, yani koyup bögenekeller, Aka, hadavoy, korobka, motorda rasxod. Pechkalari ishlab yotibdi. Xudo xolasa hech qanday rasxod yo'q, hamma yo'q o'tki. Necha pul bilan chiqyapti bu? Hop. 7 million. Eng kam to'lovi do'stlar 7 million 450 ming so'm bilan. Ana sizlarga konditsioner, 4 talik motor, gidravlika, metan, plus benzin hammasi yuradi do'stlar. Eng arzoni shu ekan. 7 million 450 ming dedingizmi? Albatta. 7 million 450 ming so'm bilan do'stlar. Olib ketinglar. Bir de telefonni puliga olib ketyapsizlar akalar. Telefon olyapti hozir odamlar. Hammamiz akalar. Xo'p, qaymoq rangisidan so'raganlarga. Qaymoq rang. Yili nechchi buni aka? Xo'p. Buni yili 2015. 15, aha. Kraskasi? Toza kraskasi. Kraskalari top toza. Yurgani qancha buni? Xo'p. Yurgani 124 ming. 124 ming yurgan do'stlarim. Buni ham motor qadrli karotka. Hamma tomoni zo'r. Necha pul bilan chiqardi aka bu? Xo'p. Maşinamız 7 milyon 400 milyon bilan chiqdi. 7 milyon 400 milyon bilan do'stlarim chiqyapti, murojaat qilib, olib ketorasi. Tekshirtirib olar ekan. Kuzov, muzov, kraska ham yo'g'i, balonlari mana sizlarga do'stlarim, ko'ringlar holatlarini. Bemol skidkalari chiroyli qilib qo'yilgan bo'lsa. Yonida yana bitta oppoq turibdi, bu do'stlar prostoydan. Yili necha ka buni? Hop, bu 2017-yil. 2017-yil. Bu 124 000 km yurgan. Kraskasi bitta shoppa tomonga kirlovsi bor. Mash tomonga do'stlar. Bitta shu yerda mana. Mashetda bor ekan. Balonlar yap yangi ekan bunisini. Balon olmay qo'rasi ro'tolar. Chopdan qo'yib qo'yilgan. Orqa tomonlari ham mana sizlarga cho'tki yangi va bu tomondan ham mana sizlarga do'stlar ko'rinishi holati. Gap so'z bo'lishi mumkin. Nech bundan chiqyapti aka? Aha. Bu mashinamiz 7 million 210 ming so'm bilan olib chiqilsa bo'ladi. Eng kam 7 million 210 ming so'm bilan do'stlar eng kam to'lov olib chiqib ketsanglar bo'ladi. Akalar 7 million 200 hozirgida bir 600 dollar atrofida sizlarga mashina ko'rsatyapman. Telefon qilinglar 580 dollar 600 dollar bu yoq o'sha Nexia o'rtog'ida bir 2800 dollar atrofida murojaat qilib, aloqaga chiqib olib ketamiz. Va do'stlar, bunisi 5 ta. Buni yilini aytchakan? Hop, bu bestimiz ham 2015-yil. 15-yil, aha. Kraskasi top toza. Hop. 143 ming yurgan. Aha. Hop, holati ham temir gazlar bilan. Aha. Avvallari ham yangi holatda. Hop, mashinamizni 7 million 500 ming so'm bilan olib chiqib ketsa bo'ladi. 7 million 500 ming so'm bilan do'stlarim olib chiqib ketsa bo'ladi. Bemol telefon qilib, aloqaga chiqib olib ketamiz do'stlar, murojaat qilinglar. Ana sizlarga kelar. Hammasi mo'g'on oldida turibdi. Kelar akalar, manzilda aytdik, murojaat qilaverasiz. Aka, hozir qaysi viloyatlarga beraverasizlar? Hop. Marg'ilon. Aha. Farg'ona. Farg'ona. I boshqa tumanlarga beramiz. Namanganni boshqa tumanlarga ham bersak bo'laveradi do'stlar. Endi Andijon bor, yo'qda Toshkent bor, boshqa viloyatlarda Mogoda o'zini filiallari bor. O'ziga murojaat qilsalar bo'ladi akalar, ularni ham ko'rsatganman, muammo emas akalar. Dokumentlarni tushuntirib o'tdik akalar. Keyin aka, masalan, kimgadir Malibu kerak, yana kimgadir mana bu yerda hozir Gentra yo'q ekan-ku, Gentra kerak bo'lsa, xuddi shunaqa grafik bilan olsa bo'ladimi, nima? Shu yo'llarni ham aytib qo'yilsin. Xohlasa o'zlari olib kelsa ham bo'ladi mashinalarni. Aha. O'zlari tanlab, o'zlari yoqtirgan mashinani olib kelsa ham, shu bizning asosida nasiya savdoga qilib qo'yamiz. 1-dan 5 yilgacha muddatga. Yo'qki, bo'lmasam yo'q, biz bularga chiqishga vaqtimiz yo'q, o'zingizlar top beringlar deysa ham, o'zimiz talablariga binoan olib berishimiz mumkin. O'zlari istagan tartibda aytishgan mashinalarni, o'zlari istagan o'sha konfiguratsiya bo'yicha. Tushunarli. Eshitdinglar do'stlar, ekrandagi nomerlarga murojaat qilamiz, xudo xolasa chiroyli qilib kelishtirib, bozordagi mashinalarni ham bemol olib beraveramiz ekan demoqda. Faqat o'sha kelishilgan holatda telefon qilinglar. Matiz, Nexia 2, Spark, Damas qiziqqanlar kelaverasizlar, barcha-barchasidan bor do'stlar, xudo xolasa skidkalarini qilib chiroyli qilib qilib beramiz ekan demoqda, murojaat qilinglar. Mana sizlarga video yoqqan bo'lsa do'stlar, like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Kanalga obuna bo'lamiz akalar. Telegram, WhatsApp va shu nomerda akalar Mogoni
numaralarını bitmez. Gerçekten ne işte bu? Tutta bir aslında ki. Bak olası, tutta bir. Tutta bir sek, turalas gelen müracaat kılır aslar dostlar, telefon kıyılar. Yani kanaka maşını kirek, kanaka teklifler var dostlar. Aylık dolular hakkında çoğu maşınlar dostlar, komentarı gibi zaten yazıyorlar. Kiyinki sefer sizlerde fikirler gelir dostlar. Maşınlar topluyumuz, barça barçasını op ketemiz dostlar. Bir de telefon pulu ya dostlar, sizler maşınlarla bu ketesizler. Redmi bölü bana kadar. Müracaat kıyılar, video okumuzu like basıp bu işi isten çıkmasın.